Assalomu alaykum. Demak, ushbu darsimizda biz sizlar bilan kompyuterni internetga ulash, elektron pochta haqida, elektron pochta turlari va servislari haqida gaplashamiz va shuning bilan birgalikda Wi-Fi kodini topishni ko'rib o'tamiz. Demak, bu sizlar o'ylagan Wi-Fi kodini topish emas. Buni darslar davomida bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi keling, birinchi navbatda kompyuterni internetga ulash haqida ko'rib o'tamiz. Demak, hozir kompyuterimiz internetga ulanmagan, kompyuter internetga ulangan yoki ulanmaganligini qayerdan bilish mumkin? Kompyuteringizning mana pastki qismida bizlarda globus ko'rinishi chiqib turgan bo'ladi. Mana shunaqa ko'rinishda chiqib turgan bo'lsa, bu kompyuterimiz internetga ulanmaganligini bildiradi. Ne podключение. Xo'p, shu globus ustiga bir marta bosadigan bo'lsam, bizlarda shu yaqin atrofda mavjud bo'lgan Wi-Fi'lar ro'yxatini chiqarib beradi. Xo'p, men misol uchun keling, bu yerda qaysidir Wi-Fi'ga ulanmoqchiman. Misol uchun mana shunga ulanmoqchiman. Nima qilaman? Ustiga bir marta bosaman. Sizlarda galichka yoqilmagan bo'lsa, podключение avtomatikasiga bunga bir marta bosasiz, podключиться bosasiz va sizga kod so'raydi. Siz faqatgina shu mavjud bo'lgan aynan mana shu Wi-Fi ni kodini yozish orqali siz Wi-Fi ga ulanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Misol uchun taxminiy ko'rinishda parol yozadigan bo'lsangiz, men ko'rib turibsiz, men taxminiy ko'rinishdagi parol yozdim va bu yerda dalayni bosadigan bo'lsa, menda ulanmaydi. Xatolik yuzaga chiqaradi. Biz qachonki aniq va to'g'ri parolni biladigan bo'lsak, bo'lgan taqdirdagina bu Wi-Fi ga ulanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, bizlarda xato bo'lsa, ba'zida mana shunaqa ko'proq vaqt chiqarib turish mumkin. Ba'zi vaqtlarda sariq yoki qizil ko'rinishda nimalardir yozib qo'yadi, ya'ni sand tergan parollar xato ko'rinishda mana bu yerda shunaqa ko'rinishda yozib qo'yadi. Demak, siz birinchi navbatda aniq ulanadigan Wi-Fi parolni oldindan bilishingiz kerak bo'ladi. Parolni yozganingizdan keyin yana siz o'sha Wi-Fi ga ulanib internetdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, bizlarda hozir mana bu Wi-Fi imizga ulangan. Demak, avtomatik podключиться qiladigan bo'lsak, bizlarda avtomatik ko'rinishda ulanadi. Ya'ni men bu Wi-Fi ga oldindan ulanganim uchun xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Xuddi telefonga o'xshagan ko'rinishda buni ham samolyot rejimiga qo'yishingiz mumkin. Telefonda samolyot rejimiga qo'ygan vaqtingizda internet ishlamaydi. Buni yana bir marta qayta o'chiradigan bo'lsangiz, kompyuterimiz yana bizlarda buni tanlab qo'yamiz. Qayta internetga ulanadi. Xo'p, qayta ulab qo'yamiz va shuning bilan siz misol uchun agar mobilni, ya'ni kompyuterni o'zida ham tochga tarqatish imkoniyatiga ega bo'lasiz, siz maksimum 8 kishiga kompyuteringizdan tochga tarqatish imkoniyatiga ega bo'lasiz, tochga dastur tarqatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xo'p, bu yerda parametr set internetga bosadigan bo'lsangiz, siz ayni mana shu Wi-Fi da qancha internet trafikini ishlatganingizni bu yerda ko'rsatib turadi. Men oxirgi mana 30 kunda, demak, deyarli 57 GB ishlatgan ekanman bu yerda. Asosiy mana internet bilan muammo bo'ladigan bo'lsa, shu yerda chiqadi. O'sha muammoga bosadigan bo'lsangiz, o'zi avtomatik ko'rinishda hal bo'ladi yoki bo'lmasa uni ba'zi bir nastroykalarini ko'rishingizga kerak bo'ladi. Demak, biz hozir sizlar bilan keyin kompyuterimizni internetga ulash juda ham oson, xuddi shunaqa ketma-ketlik deb o'ylaysiz. Agar bu bo'yicha sizlarda qanaqadir ko'rinishdagi muammoli savollar tug'iladigan bo'lsa, bemalol videoning izohlar qismiga yozib qoldirishingiz mumkin. Savollaringizga javob berib o'taman. Xo'p, elektron pochta haqida. Keling, sizlarga savol bilan murojaat qiladigan bo'lsam, elektron pochta o'zi nima? Elektron pochta deganda nimani tushunishimiz mumkin? Mana misol uchun oldingi davrlarda, hozir mana misol uchun texnologiya davrida biz elektron pochtalardan juda ham ko'plab foydalanamiz. Misol uchun oldingi asrlarda texnologiya davri bo'lmagan va misol uchun bir joydan xabarlarni boshqa bir shaharga jo'natmoqchi bo'lsak, turli xil pochta usullaridan foydalanishgan. Texnologiya davriga kelib esa bu narsa bir necha marotaba bizlarda osonlashib qoldi. Ya'ni elektron pochta deganda biz shu narsani tushunishimiz mumkinki, elektron pochta bu sizning internetdagi pasportingiz deb tushunsangiz bo'ladi. Ya'ni siz xuddi o'zingizni real pasportingiz orqali biror bir davlatga bormoqchi bo'lsangiz, oldindan bilet olasiz. Ya'ni biletni pasport orqali olasiz. Agar pasportingiz bo'lmasa, bilet ololmaysiz va boshqa shaharga ham chiqish imkoniyatingiz bo'lmaydi. Agar sizda elektron pochta bo'lmasa, nimalar qila olmaysiz? Elektron pochtangiz bo'lmaydigan bo'lsa, siz turli xil ko'rinishdagi saytlardan ro'yxatdan o'ta olmaysiz. Mana misol uchun eng ko'p ishlatgan ijtimoiy tarmoqlaringizdan YouTube, Instagram, Facebook ko'rinishdagi ijtimoiy tarmoqlarga ham ro'yxatdan o'tishingiz uchun birinchi navbatda sizlarga elektron pochta kerak bo'ladi. Xo'p, demak, elektron pochta nima ekan deyishga savol beriladigan bo'lsa, demak, elektron pochta bu yerda yozishimiz mumkin, bu sizning internetdagi
Xo'p, internetdagi pasportingiz desek bo'ladi. Pasportingiz deb javob bersek bo'ladi bemalol. Xo'p, bizlarda turli xil ko'rinishdagi elektron pochtalar mavjud. Demak, men hozir birinchi navbatda elektron pochtaning turli xil ko'rinishdagi servislarini aytib o'taman va keyin elektron pochtalarni ochishda ham ko'rib o'tamiz va shuning bilan birgalikda elektron pochtalarni qanaqa nomlash va uni qisqacha ko'rinishdagi interfeysi bilan tanishib o'tamiz. Demak, elektron pochtalarni bir qancha servislar mavjud. Demak, bulardan eng ko'p ishlatiladigan dasi Gmail. Menimcha ko'pchilik Gmail ishlatadi. Keyin yana bizlarda turli xil ko'rinishdagi Yandex Mail xizmati bor. Bundan ham foydalanib ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz. Men misol uchun eng ko'p ishlatadiganim Gmail hisoblanadi. Yandex uncha menga yoqmaydi lekin. Va bizlarda yana bu ikkalasi pul pullik emas, lekin ya'ni misol uchun ba'zi bir sizlarga misol uchun Gmail 15 GB'gacha joy beradi. 15 GB'gacha shu elektron pochtangizda bemalol foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yana turli xil ko'rinishdagi bizlarda servislar mavjud. Fastmail bor. Fastmail bu pullik hisoblanadi. Mana bu yerda narxini ko'radigan bo'lsak, pullikda endi turli xil ko'rinishdagi o'zini nima desa bo'ladi? Imkoniyatlari sal yuqoriroq bo'ladi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, see all features ga bosadigan bo'lsak, xavfsizlik jihatdan yuqori bo'ladi. Mana misol uchun ba'zi bir elektron pochta servislarida, misol uchun Yandex'da reklamalarni chiqarib qo'yadi. Endi hozir men Yandex'dan ro'yxatdan o'tmaganman, shuning uchun reklamani ko'rsata olmayman. Ba'zi Gmail'dan reklama chiqib qolishi mumkin. O'sha bu pulligida sizlarda o'sha reklama bo'lmaydi. Xavfsizlik tarafidan, ya'ni xavfsiz elektron pochta tizimlaridan biri hisoblanadi pulligi. Xo'p, biz ushbu darsda sizlar bilan Gmail'dan foydalanamiz. Endi keling, biz hozir elektron pochtani nomlash bo'yicha bir qancha sizlarga tushuncha berib o'taman. Demak, siz agar bir kattaroq nima deyin, global kompaniyada ishlamoqchi bo'lsangiz, o'zingizning ism familiyangiz bilan elektron pochta ochganingiz ma'qul. Demak, elektron pochtalar qanaqa ko'rinishda ochiladi? Demak, elektron pochtani siz ism familiyangizga moslab yozishingiz mumkin. Ism familiya, misol uchun gmail.com ko'rinishida yozishingiz mumkin. gmail.com ko'rinishida yozishingiz mumkin yoki ism familiya chiziqcha ko'rinishida yozishingiz mumkin. Men mavjud bo'lgan bir qancha turlarni bu yerda eng ko'p uchratganlarini yozib o'taman. Demak, siz ham shunga qarab o'zingiz istalgan ko'rinishdagi bu yerda ism familiya degan joyda o'rniga siz o'zingizni ism familiyangizni qo'yish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning bilan birgalikda yana ko'pchilik o'zini misol uchun sevimli aktyorni ismini qo'yishi mumkin, ya'ni yaxshi ko'rgan futbolchisini yoki turli xil ko'rinishdagi kino qahramonini qo'yish imkoniyatiga ega. Lekin iloji boricha o'zingizni ism familiyangizga qo'yishingiz mumkin. Agar siz qanaqadir shaxsiy biznesingiz bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir kompaniyangiz bo'ladigan bo'lsa, shu kompaniya nomiga qarab ochishganingiz ma'qul. Men misol uchun Inform.uz, misol uchun Inform.uz gmail.com ko'rinishida mana elektron pochta mavjud. Mana shunaqa ko'rinishda misol uchun o'zingizni shaxsiy brendingizga moslab elektron pochta ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning bilan birgalikda siz elektron pochtaga raqamlar ham qatnashtirishingiz mumkin. Endi raqamlar deganda faqatgina mamlaka ko'rinishidagi gmail.com nazarda tutmadim. Bunaqa ko'rinishda elektron pochta ocha olmaysiz. Elektron pochtada harflar, ya'ni lotin alfabetida mavjud bo'lgan harflardan va raqamlardan ishtirok etishingiz mumkin. Va shuning bilan raqam ishtirok etilarkan deb mamlaka quyida yozish ham tavsiya berilmaydi. Ya'ni misol uchun siz bu yerda aytaylik, bu yerda mamlaka ko'rinishda va hokazo yozib, keyin gmail.com deb yozish tavsiya berilmaydi. Elektron pochta shunaqa nom bilan qilinishi kerakki, uni o'qigan odam, ya'ni odamlarga o'qilishi juda ham oson bo'lishi kerak. Hozir mana bu yerda nima yozilganini siz aniq o'qiy olmaysiz, to'g'ri? Bu ham elektron pochta turiga kiradi, lekin bu foydalanishga noqulayliklar tug'diradi. Shuning bilan birgalikda mana misol uchun siz aytaylik, o'zingizni brendingiz bo'ladigan bo'lsa, Inform.uz misol uchun aytaylik, bu yerda qachon tashkil etilganligini, yilini yozmoqchi bo'lsangiz, 2018 misol uchun shunaqa ko'rinishda yozishingiz mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda yozish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yoki bo'lmasa, misol uchun aytaylik, o'zingizni ismingizni yozasiz-da, bu yerda tug'ilgan yilingizni yozib, bu yerda gmail.com ko'rinishda yozish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda elektron pochta ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi shuning bilan birgalikda mana shu narsalarga ahamiyatliroq bo'lishingiz talab etiladi, chunki elektron pochta juda ham kerakli narsa hisoblanadi. Ya'ni elektron pochta orqali siz
O'zingizga yaqiningizga yoki ish bo'yicha bo'ladimi turli xil ko'rinishdagi xabarlarni jo'natish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Keling, biz hozir sizlar bilan birgalikda elektron pochta ochishni ko'rib o'tamiz. Demak, biz Gmail ochamiz, qolganlaridan foydalanmay turamiz. Demak, qolganlari bizga kerak emas. Demak, Gmail'dan ochish uchun siz o'sha internetga shunchaki Gmail deb yozsangiz, o'zini mana birinchida rasmiy sayt kelib chiqadi. Shu saytiga bosish orqali mana shunaqa ko'rinishga ekran ekrandagi nima deydi? Sayt hosil bo'ladi. Va bu yerda sizlar akkauntga bosadigan bo'lsak, bizlarda mana akkaunt ochish oynasi hosil bo'ladi. Demak, biz bu yerda bir maketalikda sizlar bilan tushuntirib o'taman. Demak, xohlasangiz o'zingizni ism, rasmiy ism familiyangizni yozing. Men bu yerga hozir bitta endi nima deydi, keraksiz bo'lgan elektron pochta ochmoqchiman. O'shani ketma-ketlikda bu yerda yozaman. Misol uchun, bu yerda tekin deb yozishim mumkin, bu yerda tekin darslar deb yozishim mumkin, tekin darslar. Va elektron pochta nomini, mana misol uchun, agar men o'zim ism yozadigan bo'lsam-da, pastga tushadigan bo'lsam, kamida bizlarda 6 simvoldan iborat bo'lsin deyapti. Men misol uchun bir qo'yadigan bo'lsam, bu bizlarda Zaynit, ya'ni oldindan kimdir mana shunaqa ko'rinishda elektron pochta ochib bo'lgan. Ya'ni biz oldindan ochilgan elektron pochtalarni qaytadan o'zimizni nomimizga moslashtira olmaymiz. Shuning uchun siz hali hech kim qo'ymagan va misol uchun noyob bo'lgan nomlarni qo'yishingiz kerak bo'ladi. Mana misol uchun bu yerda o'zlar sayt o'zi bizlarga maslahat beryapti. Mana bunaqa ko'rinishda nomlardan foydalanishing mumkin deb. Demak, biz misol uchun mana shu tekin darslardan foydalanamiz va mana qabul qildi. Endi biz bu yerda parol qo'yishimiz kerak bo'ladi. Parol qo'yganda elektron pochta parolini esingizdan chiqarmasangiz yaxshiroq bo'ladi. Agar esingizdan chiqaradigan bo'lsangiz, yodingizdan chiqaradigan bo'lsangiz, bu ham ba'zi bir muammoli vaziyatlarni yuzaga chiqarishi mumkin. Demak, murakkab ko'rinishda parol ham qo'yishingiz mumkin. Murakkab ko'rinishda parol qo'ymoqchi bo'lsangiz, shunchaki internetga password generator deb yozadigan bo'lsangiz, mana password generator deb yozadigan bo'lsangiz, sizlarda bir qancha saytlar ro'yxatini chiqarib beradi. Demak, keling, biz mana shu yerda birinchi saytga tashrif buyuramizda. Hozir biz bu yerda murakkab ko'rinishdagi parollarni hosil qilib o'tamiz. Demak, ozgina pastroq tushadigan bo'lsak, demak, bu yerda bizlarda hozir generate saytimiz hozir yaxshi ishlasin. Bu yerda buni X qilamiz. Xo'p. Demak, mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, bizlarda customize your password, ya'ni uzunligi 12 tadan iborat bo'lgan parol uzunligini keltirib chiqaryapti. Demak, bu yerda bizlarda katta harflardan, kichik harflardan, raqamlardan va simvollardan tashkil topgan ko'rinishda hammasini belgilab qo'ygan ekanmiz. Mana buni hammasini belgilab qo'ysangiz, o'ziga yaxshi. Endi siz misol uchun sal uzunligi kichikroq parol qo'yaman deydigan bo'lsangiz, mana shu ko'rinishda qo'ysangiz ham bo'ladi. Agar murakkab ko'rinishdagi parol qo'yaman desangiz ham farqi yo'q. Mana buni 50 ta qilamizda. Misol uchun siz hozir mana bemalol mana parolni ko'rish imkoniyatiga egasiz, lekin siz to'liq 50 ta belgini ko'ra olmaysiz. Shuning uchun mana bemalol buni paroldan foydalanish imkoniyatiga ega bo'laman. Demak, bu yerda parolga shunchaki mana parolni tashladim va bu yerga ham parolni tashlashim mumkin. Bemalol sizlarga parolni ham ko'rsatishim mumkin, chunki sizlarga to'liq 50 ta belgidan iborat bo'lgan parolim ko'rinmaydi. Bemalol bundan foydalanishim mumkin. Endi dalega bosadigan bo'laman. Xo'p. Bizlarda elektron pochta ochishimiz uchun telefon raqam kerak bo'ladi. Demak, hamma o'zini telefon raqamini ochsa yaxshi. Biz ham bu yerda o'zimizni telefon raqamimizni yozamiz. Demak, hozir bu telefon raqamda misol uchun qanaqadir muammoli vaziyat tug'dirishi mumkin. Sababi men bu telefon raqamiga juda ham ko'plab elektron pochta ochganman. Mana bu yerda ko'rib turibsiz. Bu yerda bizlarda xatolik keltirib chiqardi. Misol uchun boshqa bir telefon raqamingiz bo'ladigan bo'lsa, o'shani yozishingiz ham mumkin, chunki ma'lum bir raqamga nechtadir limit berilgan bo'ladi. Men bu raqamlarga bu raqamga bir nechta elektron pochta ochganim uchun hozir menda mana shunaqa xatolik kelib chiqarib turibdi. Siz bu yerda o'zingiz nomini, o'zingiz telefon raqamingizni yozib, dalay-dalay qilib ketaverasiz va sizlarda yangi elektron pochta hosil bo'ladi. Men hozir o'zimni bir qancha boshqa elektron pochtalarim mavjud. Demak, o'sha elektron pochtalarim orqali mana ko'rib turibsiz, bu yerda 5 ta akkauntim mavjud. Men bu elektron pochtalar orqali bemalol hozir bir elektron pochtamdan boshqa elektron pochtamga xabar jo'natishim mumkin bo'ladi. Keling, mana misol uchun mana bu elektron pochtamizga kiramiz va biz hozir bu yerdan keling o'sha Gmailda o'zini saytiga kirib boshqa bir elektron pochtamizga xabar jo'natib ko'ramiz. Mana misol uchun gmail.com deb yozamizda o'zini saytiga kiramiz. Demak,
Elektron pochtani ko'rinishi xuddi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Demak, biz yangi xabarni kimgadir jo'natmoqchi bo'lsak, bu yerda napisatga bosishimiz kerak bo'ladi. Hozir bu haqida ham ko'rib o'tamiz. Demak, sizda umumiy keladigan elektron pochtalar ro'yxati mana shu yerda joylashgan bo'ladi. Ya'ni reklamalar, promo aksiya deb yozib qo'ygan, ya'ni qanaqadir reklama ko'rinishidagi veb saytlardan ro'yxatdan olsangiz, o'sha veb saytdagi reklama yoki skidka bo'ladigan narsalar bo'lsa, shu yerda keladi va ijtimoiy tarmoqlardan keladigan, misol uchun YouTube yoki LinkedIn yoki Instagram, Facebook ko'rinishidagi ijtimoiy tarmoqlardan sizga elektron pochtada xabar keladigan bo'lsa, xuddi mana shu yerda joylashgan bo'ladi. Keyin boshda aytib o'tdim. Gmail bizlarga 15 GB joy beradi. Demak, biz 15 GB'gacha bemalol bundan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, elektron pochtada siz turli xil ko'rinishdagi video yoki fayllarni yuborib, bu xotirani to'ldirib qo'yishingiz mumkin. Keyin uni pullik, ya'ni premium versiyasidan foydalanishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, endi biz hozir keling birorta xabar yozib ko'ramiz. Demak, xabar yozishda nimalarga e'tibor qaratish kerak, bu haqida ham qisqacha gaplashib o'tamiz. Demak, xabar yozish haqida napisatga bosamizda bizlarda mamlaqa oyna ochiladi va biz bu oynani buni bosish orqali kattalashtirib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, xabar yozayotganda bizlarda birinchi xabarni kimga jo'natmoqchimiz? Biz qaysi shaxsga jo'natmoqchi bo'ladigan bo'lsak, o'sha shaxsni elektron pochtasini bu yerga yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Men misol uchun nariga akkauntimga yubormoqchiman. Demak, bu yerga o'sha akkauntimni elektron pochtasini yozaman. Mana misol uchun bu yerga yozib qo'yadigan bo'lsam, mana bizlarda chiqadi. Belgilab qo'ydim. Agar siz yana qo'shimcha bir qancha elektron pochtaga xabar jo'natmoqchi bo'lsangiz, yana yozishingiz mumkin bo'ladi bu yerga. Mana misol uchun keling, birorta do'stimizni elektron pochtasini yozamiz. Misol uchun mana shunaqa ko'rinishda yozsam va hokazo ko'rinishda yozish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi bu yerda tema, ya'ni bu elektron pochtani yuborishdan maqsad nima? Asosiy maqsad misol uchun qanaqadir ishga kirish bo'yicha e'lon bo'lishi mumkin yoki qanaqadir vakansiya berilgan bo'lsa, o'sha vakansiya bo'yicha bo'lishi mumkin va hokazo. Misol uchun logo dizaynerlik bo'yicha e'lon deb yozishingiz mumkin. Endi xabar turli xil ko'rinishda yoziladi. Misol uchun, agar siz o'zingizning shaxsiy oila a'zolaringiz haqida bo'lsa, shunga yarasha xabar yozasiz. Agar siz o'zingizni tanishlaringiz, ya'ni o'rtoqlaringiz bo'ladigan bo'lsa, shunga mos xabar yozasiz. Agar misol uchun ish jarayonida bo'ladigan bo'lsa, ish jarayonida shunga moslab xabar jo'natishingiz kerak bo'ladi. Demak, xabar jo'natishda birinchi navbatda hurmat ehtirom bilan har doimgidek birinchi navbatda assalomu alaykumdan boshlanadi. Assalomu alaykum misol uchun kimga yozyapsiz? Misol uchun assalomu alaykum, misol uchun men nariga akkauntimga yozyapman. Misol uchun inform.uz deb yozamiz. Demak, sizlarga logo dizaynerlik bo'yicha, misol uchun keling, bu yerda qisqacha ko'rinishda yozib o'taman. Sizlarga logo dizaynerlik bo'yicha mutaxassis kerak ekan. Mutaxassis. Sizlarga logo dizaynerlik bo'yicha mutaxassis bo'lib murojaat qilyapman. Sizlarga mos ko'rinishdagi, misol uchun sizlarga mos ko'rinishdagi logolarni yasab bera olaman. Ish tajribam 2 yil yoki plus qilib qo'yishingiz mumkin yoki 2 yil xuddi shunaqa ko'rinishda yozish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar bu yerda nimalarnidir o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana pastda joylashgan, agar mana bu asosiy ma'lumotni qalin ko'rinishda o'tkazib qo'yish imkoniyatiga ham egasiz. Va misol uchun bu yerda turli xil ko'rinishdagi imajlarni yuborish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Endi bulardan foydalanish ish davomida maslahat bermayman. Ish davomida yana sizlarga qo'shimcha bo'lishi mumkin qanaqadir fayllarni yuborish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Fayllarni jo'natishingiz uchun siz bu yerda mana bu skripkachaga bosasiz-da, endi bu qanaqa ko'rinishda fayllar bo'lishi mumkin. Misol uchun rasm bo'lishi mumkin. Mana bu rasmni olishimiz mumkin yoki bu yerda yana qanaqadir ko'rinishda PDF ma'lumotlarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni jo'natish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Misol uchun keling, mana ikkita rasmni tanladim-da, buni yuborib ko'radigan bo'lsa, mana rasmlar yuklanyapti hozir. Demak, rasmlar yuklandi. Endi biz buni mana shu keling, mana bunisini o'chiramiz. Bizga faqat bitta odamga borgani kifoya qilinadi. Xo'p, demak, endi biz mana shu rasmlarni va mana shu xabarlarni jo'natmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Misol uchun, agar bu yerdan buni bosib
zablanirovat atrofga bosadigan bo'lsak, biz aynan qaysi sanada mana shu xabar borishini bu yerda kiritishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun aytaylik, bugun 4-fevral bo'ladigan bo'lsa, 10-fevralda belgilab, mana shu vaqt davomida yuborishimiz ham mumkin. O'zi avtomatik tarzda xabar jo'natiladi. Lekin biz hozir buni qilmaymiz. Biz aynan hozir bu yerda atprivatega bosadigan bo'lsak, demak bizlarda atpravleniyaga bu yerda kiramizda, mana bu yerda bizlarda mana ketdi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, kimga yuborganligimiz bu yerda ko'rinadi. Logo dizaynerlik bo'yicha e'lon, ya'ni biz elektron pochta xabar jo'natishdan asosiy maqsadimiz nima edi, o'shani yozdik va bu yerda asosiy xabarlarimiz bu yerda birma ketilikda ko'rinib turibdi. Endi keling, mana narigi akkauntimizga o'tamizda, bu yerda keling asosiy profilimizga kiramiz. Endi mana gmail.com ga kiradigan bo'lsak, gmail.com ga kiramiz. Xo'p, mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, bizlarda ism familiya ko'rinishida yangi xabar ko'rinishga kelgan. Demak, aytdim, mana bu yerda umumiy saytlardan ro'yxatdan o'tgan saytlardan bu yerda kelgan xabarlarni ko'rishingiz mumkin. Promo aksiya, ya'ni o'sha saytlardan qanaqadir skidka ko'rinishda, mablag'a ko'rinishda xabarlar kelishi mumkin va bu yerda ijtimoiy tarmoqdan, LinkedIn, misol uchun bu yerda YouTube, shunga o'xshash tarmoqlardan bu yerda xabarlar kelib turadi. Endi men bunga kiradigan bo'lsam, mana misol uchun o'sha men yozgan xabar, narigi akkauntimda yozgan xabar bu yerda keladi. Mana salom berilgan va hokazo ko'rinishi yozilgan va mana bu yerda rasmlarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lib turibsiz. Endi misol uchun bizga aytaylik, bu qilgan ishlar yoqmadi yoki javob tariqasida xabar jo'natmoqchi bo'lsak, ответить qilamizda bu yerda yozishimiz mumkin. Misol uchun va alaykum assalom. Xo'p, qilgan ishlaringiz, misol uchun yozishingiz mumkin, qilgan ishlaringiz menga yoqmadi. Yana nimalardir yozishingiz mumkin, nimalardir yozishingiz mumkin bu yerda. Endi mavzudan kelib chiqib yozasiz va bu yerda oxirida keyin yana yozishingiz mumkin. Hurmat ila, misol uchun hurmat ila inform page us ko'rinishda yozishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda inform page us ko'rinishda yozishingiz mumkin va atpravitga bosadigan bo'lsangiz xabarimiz jo'natildi. Endi mana narigi akkauntimizga o'tadigan bo'lsak va bu yerda mana birinchisiga o'tamizda bitta yangilab yuboradigan bo'lsak, bizlarda hozir brauzerda o'zidan yangilasak ham bo'ladi. Bizlarda hozir xabar kelgan bo'lishi kerak bu yerda. Xo'p, demak, bu xabar kelishi ozgina vaqt olishi mumkin. Ozgina kutib turamiz. Yana bir marta yangilab yuboramiz. Mana bizlarda o'sha javob tariqasida yuborgan xabarimiz bu yerda keldi. Endi kirib, mana bu yerdan javobni o'qish imkoniga ega bo'lamiz. Xo'p, demak, mana bu yerda mana va alaykum assalom, o'qilgan ishlaringiz menga yoqmadi, nimalardir va hokazo. Hurmatli informatorchi, agar siz yana bunga javob tariqasida yozmoqchi bo'lsangiz, ответить ko'rinishida yozasiz. Xolda mana shunaqa ko'rinishda yozasiz. Agar sizga xabarlar bu yerda spamga tushgan xabarlar bo'ladi va hokazo, sizga misol uchun endi bu xabarni o'chirib yubormoqchi bo'lsangiz, shunchaki belgilaysizda. Agar bu xabar ham kerak bo'lmasa, belgilaysizda. Udalikka shunday bosadigan bo'lsangiz, udalikka uchib ketadi va bu korzinaga borib tushadi. Korzinadan ham o'chirmoqchi bo'lsangiz, yana bir marta belgilaysizda. Bu yerdan udalik navsegda qilingan bo'lsangiz, elektron pochtangiz ham butunlayga o'chib ketadi. Demak, elektron pochta haqida qisqacha xabarlar yozish sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, bu yerda hozir endi akkaunt ochib ko'rsata olmadim. Buni o'zingiz sinab ko'rasiz. Agar o'xshasa, videoni izohlar qismiga yozib qoldiring. Xo'p, endi keling Wi-Fi kodini topishni ko'rib o'tamiz. Demak, bu Wi-Fi kodini topish deganda, bu siz o'ylagan Wi-Fi kodini buzish yoki shunga o'xshagan narsa emas. Biz Wi-Fi kodini bulardan chiqib ketamiz hozir. Wi-Fi kodini topish uchun biz birinchi navbatda pusk R harfini bosamiz. Pusk bilan R klavishlarini birgalikda bosamiz va bizlarda bu yerda VPN oynasi ochiladi va biz bu yerda CMD ko'rinishida komanda stroka oynasini ochib olishimiz kerak bo'ladi va OK bosadigan bo'lsak, bizlarda mana bunaqa ko'rinishda qora oyna ochiladi. Xo'p, bunaqa oyna ochilgandan so'ng biz birinchi navbatda nima qilishimiz kerak? Biz birinchi navbatda hozir oldin aytib o'tay, biz oldindan ulangan Wi-Fi kodini topishni bu yerda qisqacha ko'rsatib o'taman. Demak, oldindan ulangan Wi-Fi kodini topishimiz uchun biz oldin qaysi Wi-Fi ulanganmiz, shuni aniqlab olishimiz kerak. Buni aniqlashimiz uchun quyidagi komandani yozamiz. Siz ham xuddi shunaqa ko'rinishda komandani yozishingiz kerak bo'ladi.
Mana yozganingizdan so'ng enter klavishini bosasiz da va mana bu yerda bizlarda umumiy holatda ulangan Wi-Fi larimiz ro'yxati kelib chiqadi. Endi biz bu yerda birortasini kodini bilmoqchimiz. Nima qilamiz? Misol uchun keling bu yerda apartment ko'rinishidagi Wi-Fi da misol uchun parolni bilmoqchi bo'lsak nima qilamiz? Wi-Fi da parolni bilishimiz uchun yana yuqorida yozgan narsalarimizni bir marta qaytadan yozamiz va davomidan name da qo'shtirnoq ochamizda va bu yerda biz mavjud bo'lgan mana bu yerda Wi-Fi nomi qanaqa ko'rinishda yozilgan bo'lsa, xuddi shunaqa ko'rinishda yozamiz va qo'shtirnoqni yopib, key deb, clear deb yozadigan bo'lsak va enter klavishini bosadigan bo'lsak, va mana bu yerda bizlarda kelib chiqadi. Mana key content degan joyda ko'rishingiz mumkin. Mana Saidazm 250875 ko'rinishdagi Wi-Fi kodini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu yerda Wi-Fi da xavfsizlik darajasi VP2 ko'rinishda bo'lib turibdi. Hozirda barcha chiqayotgan Wi-Fi'larda xavfsizlik darajasi VP2, VPA ko'rinishdagi xavfsizlik darajasi ham bor, lekin hozirda undan ko'pchilik foydalanmaydi, chunki uni buzib kirish osonroq. Va bizlarda VP3 ko'rinishdagi xavfsizlik nimasi ham bor, Wi-Fi da xavfsizlik autentikatsiyasi ham bor. Uni endi yuqori tashkilotdagi yuqori davlat tashkilotidagi xizmatlar ishlatish uchun foydalanadi. Endi biz bu yerda yana birortasini Wi-Fi nomini topmoqchi bo'lsak, keling misol uchun bu yerda internet yo'q deb yozilgan ekan yoki bu yerda mana shu internet yo'q deganini topib ko'ramiz. Buning uchun yana yozgan narsamizni bir marta qaytarib olamiz. Endi mana bu yerda internet yo'q degan joyda o'chiramiz. Internet yo'q degan Wi-Fi nomini bu yerda yozib qo'yamiz. Misol uchun internet yo'q deb yozamanda enter bosadigan bo'lsam, demak bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, mana o'zining telefon raqamini bu yerda keltirib qo'ygan ekan. Key content degan narsada bu yerda o'sha parol turadi. Misol uchun sizga nima qilish mumkin? Kimdir sizni oldingizga keldi. Misol uchun aytaylik, qo'shningiz keldi, siz qo'shningiz Wi-Fi ga ulanmoqchisiz, parolni sizga aytmaydi. Kompyuteringni berib tur, men o'zim senga kodni yozib beraman deydi, ular beradi, lekin siz kodni bilmaysiz. Shunday vaziyatlarda siz bemalol shunaqa ko'rinishda Wi-Fi kodini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ushbu dars sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar dars bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, videoning izohlar qismida barchasini yozib qoldiring. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi darslarda ko'rishguncha.